Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlar bilan yana Bahriddinov Olimjon. Azizlarim, bugungi mavzuyimizda er uchun jonini berib, borini berib, hamma narsasini berib, xizmat qilsa ham, unga sochini supurgi qilsa ham, unga o'sha ko'nglini olish uchun har xil narsalar qilsa ham, lekin baribir oilada o'rni yo'q va qadrsiz bo'lgan ayollar mavzusini gaplashamiz. Xo'p, o'zi nega bunaqa bo'ladi? Nega ayol kishi eri uchun hamma narsani qiladida, nima desa xo'p deydida, lekin baribir qadrsiz, oilada o'rni yo'q. Eri undan rozi bo'lmaydida, hech qachon rozi bo'lmaydi. Doim norozi bo'lgan, o'zini o'sha ayol kishi sevilgandek, qadrlangandek his qilmaydi. Xo'sh, buni sababi nima? Buni bir qancha sabablari bor, lekin asosiy sabablaridan biri, ya'ni o'sha ildizi deylik, ong ostidagi bolalik bloklariga borib taqiladi. Qiz bolalarga asosan oilada qanaqa tarbiya beriladi? Ya'ni hamma oilada emas, lekin o'sha muammosi bor ayollarga qarasangiz, oilada shartli sevgi ko'rgan ayollar bo'ladi. Ularga aytadiki, sen tartibli qiz bo'lsang, sabrli bo'lsang, kam xarj bo'lsang, ya'ni yana odobli bo'lsang, sen sevilasan deb o'rgatishadi qizlarga. Ya'ni qizlar sevilishi uchun o'sha kichkina qizcha, kichkina farzand sevgi olish uchun u bir qancha shaklga kirish kerak bo'ladi. Ko'p gapirmaslik kerak, odobli bo'lish kerak, uydagi ishlarni qilish kerak, yana va hokazo bir narsalar. Ya'ni ayollarda shunaqaki hattoki, misol uchun uyga mehmon kelayotgan bo'lsa yoki bir ziyofat bo'ladigan bo'lsa, hamma butun mehmonlar va uydagilar hammaga birinchi o'sha narsalar qilib beriladi. Keyin o'zi ovqat yeydi yoki o'zi yemaydi ham o'sha ovqatni. Nega? Chunki ayollarni ong ostiga shunaqa narsa o'rnashganki, birinchi boshqalar, keyin men. Agar vaqt yetsa, vaqt yetmasa, menga vaqt ajratilishi ham kerak emas. Umuman, nima deydi? Men odam emasman. Odam o'rnida ham emasman. Menga bo'laveradi degan xulosaga kelib qoladi. Endi bu shartli sevgini shakllanishi o'sha atrofdagi jamiyat, ustozlar bo'lishi mumkin. Endi boshi ota-onadan boshlanadi. Ota-ona bir qancha shart qo'yib, o'sha qizga sen qiz bola unaqa bo'lish kerak, bunaqa bo'lish kerak, sevilish uchun odobli, tartibli bo'lish kerak, ko'p gapirmaslik kerak, orzularini aytmaydi, qiz bola bunaqa bo'lib, uni o'sha qolipga solib, shunaqa ezib ko'nglini pachoqlab tashlaydida, keyin katta bo'lgandan keyin turmushga beraveradi. Keyin u oilada nima qiladi? Oilada ayol kishi o'ylaydiki, agar men barcha erimni, o'sha uydagilarning xizmatlarini qilsam, sochimni supurgi qilsam, o'shalarga qo'pol qilib aytganda qul bo'lsam, keyin men sevgi olaman. Agar men qul bo'lmasam, meni hech kim sevishmaydi deb o'ylaydi. Chunki u sevgiga noloyiq. Chunki unga orzularini aytish mumkin emas, odamda yashash mumkin emas. Nima deydi? O'sha eri bilan ochiq gaplashish mumkin emas. Shartsiz, hech narsaga bog'lamasdan mehr, muhabbat, sevgi olish mumkin emas unaqa ayollarga. Ular shunaqa deb o'ylaydi. Nega? Chunki yoshlikda o'sha olingan tarbiya, o'rnatilgan bloklar. Ya'ni qiz bola yoki ayol kishi xizmat qilmaslik kerak. Umuman nima deydi? O'sha hech narsa qilmasin, oilani ishini tashlab qo'ysin demoqchi emasman. Faqatgina o'zini unutmagan holda qilish kerak. Ayol kishi avval o'ziga beradi. Ayol avval o'ziga bersa, sevgi, muhabbat, qadrni, o'sha qiymatni o'ziga berib, o'zini sevimli his qiladigan bo'lsa, keyin oilaga ham, ayolni o'ziga ham baraka keladi. O'zini unutgan ayolda baraka bo'lmaydi. Uni quyosh so'nadi, ko'zidan nur ketadi. O'sha hammasi shartli sevgini oqibatida. Ya'ni eringiz uchun xizmatlarni qildingiz, bolalarga qaradingiz, lekin baribir yana siz aybdor. Eringiz keladi, tovuq tuxum tug'masa ham siz aybdorsiz, bola kasal bo'lsa ham siz aybdorsiz, eringizni ishi yurishmay kayfiyati buzilsa ham siz aybdorsiz, hamma narsaga siz aybdorsiz. Shu darajada bu narsaga o'rganib ketgansizki, hattoki shunaqa bo'ladiki, o'zini haqqini talab qila olmaydi-da ayol kishi. Oynaga qarasa o'zini tanimaydigan holatga keladi. U ko'rmaydi o'zini, bilmaydi, ya'ni oynaga qaraydi, sezyapti, nimadir noto'g'ri ketyapti, o'zini ko'rmayotganligini sezyapti, lekin o'sha ichidagi hissiyotning nimaligini topolmaydi ayol kishi. Chunki
u hamma harakatlarini, hamma o'sha ishlarini, eriga shirin so'zni, yaxshi muomalani qilayotgan xizmatlarini meni ham sevsin, meni ham sevgi olay, meni ham ko'rilay ular tarafidan, meni ham eshitilay, meni ham e'tiborga tushay, meni ham odam deb qabul qilsin, meni tan olsin ular degan qichqiriq yotadi o'sha ayolning ong ostida. Ya'ni qalb qichqiradi. O'ylaydiki, qachonki mana shu ishlarni qilsam meni sevadi deb hamma narsani qiladi, lekin eri baribir nima qiladi oxir? Bir tiyin oyoq osti qo'pol bo'lsa ham qadri ittikidan past. Keyin o'tiradida ayol sekin tushkunlikka tushishni boshlaydi, ya'ni yopilishni boshlaydi. O'ylaydiki, baribir bularga foydasi yo'q, bu erkakka foydasi yo'q. Bu erkak o'zgarmaydi. Buni ota-onasi urug'i shunaqa, buni nima deydi, o'sha kelib chiqishi shunaqa, bu o'zgarmaydi deydi. Erkakni yomonlab, undan xafa bo'lib qo'yaveradi. Va bu bolalarim uchun yashayapman deb, mana ayollarda o'sha nima deydi, bir sehrli so'zi bor o'rgangan. Men bolalarim uchun yashayapman deydi. Bolalarim uchun yashayapman deb ma'nosiz, mazmunsiz, o'zini unutgan holda mana shu hayotni yashab davom etaveradi. Faqat farzandlarim uchun yashayapman deydi-da, umuman o'zini esdan chiqaraveradi. Bunga tana reaksiya bildiradi. Tana tez-tez yig'laydi, ya'ni siz tez-tez yig'laydigan bo'lib qolasiz. Holsizlik, charchoq, hech narsa ish qilgisi kelmaydi. Qaysidir ishni qilsangiz qiyin tuyuladi sizga. Erta yana shu ishni qilish kerakmi, yana men bu narsani qilish kerakmi degan fikrlar kelaveradi. Umuman tanangiz qimirlashni xohlamaydi. Energiyani kesadi, uzib qo'yadi. Nima uchun o'sha energiya kesilib qoladi? Sababi siz o'zingizga emas, boshqalarga beryapsiz. Doim siz beryapsiz, hech narsa olmayapsiz o'rniga. Chunki ong ostingizda nima turibdi? Men sevilishga loyiq emasman. Meni shunchaki hech kim sevmaydi. Meni borligim uchun, meni mana shu ayol bo'lib yaratilganim uchun hech kim qabul qilmaydi. Qachonki o'sha sevilishni ma'lum bir shartlari bor. Mana shu shartlarni men bajarsam, undan keyin men sevilaman deb o'ylayman. Keyin oxiri o'sha shartlarni ham bajardi, sevilmadi u. Keyin nima qiladi? Energiya inqirozi, ruhiy inqiroz. Aytganimdek, u ayolga hech narsani va hech kimni qiziq qolmaydi. Uydagi energiya ketadi, baraka ketadi va shunchaki o'chib qo'ya qoladi. Va butun o'sha atrofdagi erkaklardan nafratlanib, nafratda yashaydi. Bular o'zgarmaydi deydi. Chunki ayol eshitilmadi, ayol tushunilmadi, ayolga va'da berildi, bajarilmadi, u qadr topmadi, o'zini kerakli his qilmadi. Bo'ldi, o'sha unda noloyiqlik, hattoki o'sha sevgiga o'zini noloyiq ko'rgandan keyin so'ng siz sayohatni, sevgi, odamlarni muomalasini qo'yib turaveringda. Avvalo nima qilish kerak? Yechim nima? O'sha inson, o'sha ayol deylik, o'zini tan olish kerak. O'zini tan olish bu, misol uchun qarab turib, men o'zimni tan olaman, o'zimni sevaman, o'zimni qabul qilaman, men nurman, men sevgiman, men sevgi uchun yaratilganman dedingiz, yo'q, ketmaydi. Mana bu yerda nimadir shunaqa siqib turaveradi, nimaligini bilmaysiz, topolmaysiz o'sha narsani. Har xil narsalarni o'ylab ko'rasiz, meni nima bezovta qilyapti, nima qiynayapti meni deb, lekin bilmaysizda, chiqmaydi shu narsa. Chunki qalb yopilib ketganda, qalb shu darajada ichkariga bekinib olganki, u o'ylaydi, men hozir ishonsam, men hozir nimadir umid qilsam, baribir o'sha narsa bo'lmaydi, keyin men yana og'rinaman. Undan ko'ra men hozir ochilmay, hech narsa umid qilmay, so'ramay qo'yaveray, o'sha og'riq bilan yashayveray, men yana bir yangi og'riq kelmasin menga. Men hech kim ayblamasin. Ana shu darajada ayol so'laydi. Umuman qurishni boshlaydi u. Ong ostiga yangi dastur o'rnatish kerak. Ong ostiga yangi dastur o'rnatish bu sizni o'zingizni ayolligingizni tan olishdan boshlanadi. Ayollikni tan olish o'sha bolalikda bizga shartli sevgi berib o'rgatgani u qaysidir momentlarda bloklar kattalashib boradi. Ya'ni ong ostiga yozilgan kod kattalashadi. Ana shu kodlarni topib, ularni o'chirib tashlab, o'rniga yangi kodlar
shartsiz sevgiga loyiqligini, u ayol chiroyli bo'ladimi, chiroyli bo'lmaydimi, xizmat qiladimi, qilmaydimi, shunchaki sevilishga loyiqligini anglatib berilgandan keyingina nima bo'ladi? O'sha ayolni ong ostidagi kodlar o'zgaradi. Ayol o'zini o'zi qabul qiladi. Ya'ni o'zini sevgiga loyiqligini his qilishni boshlaydi. Ya'ni men o'zini sevadi demayapman. Sevgi ichidan chiqishni boshlaydi ayolni. Ya'ni u sevgini o'zi bor, prosta yopilib qolgan, ochish kerak uni. O'sha narsani ochadi. O'sha narsani ochgandan keyin, o'zini tan olgandan keyin ayol tashqaridagilar o'z-o'zidan munosabati o'zgarishni boshlaydi. Ishonavering o'zgarishni boshlaydi. Nima uchun? Chunki endi u ayolga qiziqmas. Uni birov sevadimi, birov sevmaydimi? Umuman o'ylantirmaydi bu narsa. U ayol uchun faqat o'zi qiziq. O'zini xohishlari, o'zini o'sha sevgan narsalari qiziq. O'zini doim qadrlashni boshlab, qadrli his qilishni boshlagandan keyin, ya'ni u his ichdan keladi. O'sha hisni his qilishni boshlagandan keyin atrofdagilar u xohlamasa ham unga sovg'a berishni xohlab qoladi, uni yaxshi ko'rishni xohlab qoladi, unga qanaqadir muhabbat berishni boshlab qoladi va ayol o'zidan nur tarqatishni boshlaydi. Ayollar, o'zingizni qadrlamasangiz, sizni hech kim qadrlamaydi. Bu qadrni eringizdan ham kutmang, boshqa birovdan ham kutmang. Ya'ni men nimalardir qilsam keyin qadrli bo'laman, xizmatkor bo'lsam qadrli bo'laman deb o'ylamang. Siz qadrli bo'lmaysiz baribir. Battar qadringizni yo'qotasiz. Kimgadir yaxshi gapirib, nimalardir qilib qadr topaman deb o'ylamang. Baribir siz qadrni yo'qotasiz. Chunki bu teskari ishlaydigan mexanizm. Ya'ni siz sevgini ichingizdan his qilmasdan turib tashqaridan qidirsangiz, bermaydi hech kim sizga. Qochadi hamma sizdan, sovib ketadi hamma sizdan. O'zingizni seving, o'zingizni doim qadrlang, ichki sevgingizni oching. Sizlar bilan ong osti bilan ishlash bo'yicha mutaxassis Bahriddinov Olimjon bo'ldi. Salomat bo'ling azizlar.